Germaniya, Shvetsiya, Gollandiya qatorliq Yevropa davlatlaridagi Uyg'ur jamoatlari Navro'z bayrami arafasida har xil mazmunda faoliyatlar o'tkazgan. 19 mart Germaniyaning Karlsruhe shahrida e'tiqod erkinligi kuni munosabati bilan ko'lami bir qadar cho'ng bo'lgan yarmanka faoliyati o'tkazilgan. Bu faoliyatni Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Xatar ostidagi millatlarni qo'g'dash tashkiloti va Karlsruhe shahridagi kishilik huquq tashkilotlari birlikda uyushtirgan. Shvetsiyadagi Uyg'urlarning Navro'z bayrami munosabati bilan bir so'ringa jam bo'lib, Navro'zni qutlagan hamda mushu fursatdan foydalanib Shvetsiya Uyg'ur jamiyati tashkilotining rahbarlik saylimini o'tkazgan. 19 mart kuni yana Germaniyaning Myunxen shahrida Navro'zlik san'at faoliyati o'tkazildi. Shu kuni Germaniyadagi Uyg'urlarni Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyatining uyushtirishi bilan tahdid ostidagi mavjudligimiz degan temada yig'ilish o'tkazgan. Amerika Davlat xavfsizligi ministrligining strategiya, siyosat va plan ishlariga mas'ul muavin ministri Robert Silverich Amerika Tammojna va chegara qo'g'dash idorasining Uyg'ur majburiy emgigining oldini olish qonunini ijro qilishga ba'zi besim va qiyinchiliklarga duch kelgan bo'lsa-mu, Amerikadagi korxonalar bilan hamkorlashib, majburiy emgak mollarini tekshirishning yangi texnika, yangi o'lchamlarini barliqqa keltirib, Uyg'urlarning qon tarini sumirishga chetishlik har qanday malni Amerikaga kirgizmaslikka tirishadiganligini bildirdi. U yana Amerikaning Yevropa, Yaponiya, Avstraliya va Hindiston qatorliq davlatlar bilan majburiy emgakka qarshi mexanizm o'rnatadiganligini bildirdi. Amerika Uyg'ur rayonidagi majburiy emgakni to'xtatish uchun eng burun harakat qo'llangan davlat bo'lib, Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonuni 2021 yilning oxirida ma'qullanib, 2022 yil 6-oydan boshlab ijro qilingan edi. Yaqında ijtimoiy taratqulardan TikTokda Qashqarning jalbkor sayohatgohlaridan biri Xon bozorini chiqayotganligi haqida bir uchur chiqdi. Erkin Osiyo radiosining xabar qilishicha, Qashqardagi aloqador organlarga qarata telefon ziyoratlari davomida Xon bozor qurilishining a'lolashtirish nomi ostida chiqilishga boshlanganligi dalillangan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur bozorda asosligi to'qimchilik xom materiallari, ya'ni raqtning xom material holati setiladigan bo'g'ashqa xom bozori deb atalgan. Aloqador va uchur analizlardan, jumladan radiomiz ishlagan ilgirki programmalardan ma'lum bo'lishicha, Xitoyning Qashqar shahar qurilish madaniyatini buzish harakati 2000 yillardan keyin tez suratda olib berilgan bo'lsa-mu, ammo qurilishlarning sayohatchilikdagi iqtisodiy qimmati va xalqaro jamoat fikrining besimi bilan bir qism o'rin va qurilishlarning milliy qiyofati bugungacha saqlanib kelgan. Xabar qilinishicha, Yevropa Ittifoqi kilomat sijil va ishlab chiqarishdan ko'k iqtisodga o'tishni maqsad qilgan yeshil energiyani ilgari surish, xom ashyo ishlatish siyosatini tubdan o'zgartirishni o'ylashmoqda ekan. Egilishicha, Yevropa doiralari Xitoy qatorliq davlatlardan asosli material va tayyor mahsulotlarning import qilinishiga cheklama qo'yish bilan birga moliya jihatdan rag'batlantirishni yo'lga qo'yib, davlat ichi ishlab chiqarishiga ilhom berishni planlagan. Yevropa komitetining muavin raisi Fransis Timmermans bu plan to'g'risidagi bayonotida mundaq dedi: Xitoy dunyoning yeshil va pokiz energiya sohasida boshlamchilik o'rnini egalladi. Kelgusida bu soha dunyo iqtisodini yetaklash kuchiga ega bo'ladi. Yevropadagi 98% oz uchraydigan metal va 93% magniy Xitoydan keladi. Egilishicha, Yaponiya bosh ministri Kishida Fumio Ukrainada ziyoratda bo'lib, prezident Vladimir Zelenskiy bilan ko'rishdi ekan. 5-oyda Hiroshimada o'tkaziladigan G7 rahbarlari boshliqlar yig'inidan ilgari Kishida davlatining Ukrainani qattiq qo'llaydiganligini ta'kidlaydi ekan. Ma'lum bo'lishicha, bosh ministr Kishida Polshaga ziyoratga boradi ekan.